Bitta qiziq hikoyani aytib beraman, bo'lgan voqea bu. Mehmet Akif degan bir shoir bo'lgan. Turklarning shoirlaridan Turkiyaning giyimini yozgan odam. Turkiyaning giyimini, O'zbekistonning giyimini kim yozgan? Kim? Abdulla Oripov yozgan. O'sha Turkiyaning Abdulla Oripovi. Bizni O'zbekistonda eng ziyoli shoirlardan biri Abdulla Oripov giyimini yozgan bo'lsa, Turkiyaning giyimini yozgan odam bor. Mehmet Akif Ersoy degan odam. Shu odam aytadi, jami masjidga bordim deydi. Borsam deydi, bir sochlari oppoq, soqollari oppoq. 80'dan oshgan bir odam namozda hong-hong yig'laydi deydi. Bir ko'rdim deydi, ikki ko'rdim deydi, keyin anaqa qilmasdan borib so'radim deydi. Sizni qachon ko'rsam namozda turasiz, doim yig'laysiz. Nimaga yig'laysiz? Sababini ayting. Desa, men yig'layman-u, sababini aytsam yuragim to'xtab qoladi deb qo'rqaman. O'shaning uchun sababini so'rama degan. Endi bu odam ziyoli odam, nima qilib bo'lsa ham hodisani o'rganmoqchi bo'ldim deydi. U odam Abdulhamid kinoni ko'rdinglarmi? Ha? Abdulhamid davridagi mingboshi bo'lgan ekan. Mingboshi degani mingta askarni komandiri bo'lgan, kapitani bo'lgan. Mingboshi. Shu deydi, meni deydi hayotimda ota-onam o'tib ketdi. Keyin borib Abdulhamidga xat yozgan ekan. Aytgan ekanki, mana shu xat sizga jo'natyapman. Meni mingboshilikdan bo'shating. Oila ishlarim bor, boshqa narsalarga ulgurmayapman deb yozgan ekan. Yozganda Abdulni o'zidan xat yo'q, seni bo'shatmaymiz bu xizmatdan deb. Yana xat yozdim dedi. Yana yo'q, seni bo'shatmaymiz degan javob qaytibdi. Keyin bir kuni bu mingboshi, mingta askari, kapitani bir kuni Abdulhamidxon chiqadigan, faytumda chiqadigan yo'lni to'sib, o'sha joyda kutib o'tiribdi. Keyin Abdulhamidxonning oldiga kelib, "Men falonchi sizga xat yozgan mingboshiman. Shu meni ishdan azil qilmasangiz, ya'ni bo'shatmasangiz bo'lmaydi, oilam masalasi bor, boshqa masalalar" deganda Abdulhamidxon turib qolgan ekan. Bir necha muddat jim turgan ekan. Keyin haligi mingboshiga qarab qo'lini mundoq qilib, "Bo'shading" deb otni haydirib ketib olgan ekan. Qo'l bilan. Shu bilan bo'shadim deydi. Bir hafta o'tdi deydi. Bir kun deydi, tushimda tush ko'rsam, Abdulhamidxon tushimda turibdi deydi. Oldida deydi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turibdilar deydi. Orqada deydi, askarlar saf tortib turibdi deydi. Bir saf mingta odam parokanda bo'lib, safini topolmay u yoqqa bu yoqqa boshini uryapti deydi. Shunda payg'ambar alayhi salom Abdulhamidga qarab, "Nimaga mana bu mingta odamni safi to'g'ri emas, tartibsiz o'tiribdi, nimaga?" deb so'radi payg'ambar alayhi salom deydi. Shunda Abdulhamidxon aytdiki, "Yo Rasululloh, bu mingta askarni boshlig'i bor edi. Bir marta ruxsat so'radi, yo'q dedik. Ikki marta ruxsat so'radi, yo'q dedik. Uchinchi marta oldimga kelib iltimos qildi, majbur bo'ldim, bo'shatib yubordim. Shunga buni askarlari parokanda bo'lib turibdi" dedi. Tushida bo'lyapti. Shunda payg'ambar alayhissalom aytibdilarki, "Ey Abdulhamid, sen bo'shatgan odamni biz ham bo'shatdik" degan ekanlar. Chuchib o'g'anib ketdim deydi haligi odam. 85 ga kirgan chol. Buni haligi Mehmet Akif Ersoyga aytib beryapti. Bu hodisa meni boshimda bo'lgan, nimaga ham menga yuklatilgan vazifadan bo'yin tovladim, nimaga ham? Endi men yig'lamasam kim yig'lasin? Deb dod deb yig'lab qoldi deydi. Bu hodisa bo'lgan voqea 100 yil bo'lmadi bu hodisalarni bo'lganligiga. Bu misolni nima uchun aytayapman? Sizga yuklatilgan vazifa behuda vazifa hisoblanmaydi. Agar siz bitta yaxshilikni qilayotgan bo'lsangiz, sizni qo'mondoningiz payg'ambar alayhissalom bo'ladi. Siz agar bitta yaxshi ishga vazifador bo'lsangiz, siz bitta yaxshilikka, otangizga yaxshilik qilyapsiz, onangizga yaxshilik qilyapsiz, ilm o'qiyapsiz, shu millatga yaxshilik qilyapman deyapsizmi? Xotirjam bo'ling, safni boshida Rasululloh turgan bo'ladi. Birorta yaxshilikni
Huda behudagi insonga Alloh yuklamaydi. Sizga yuklatilgan bu vazifani mahkam ushlang. Bu vazifa bilan inshaalloh bitta safda bo'lishimizni Alloh nasib qilsin.